Olma daraxtidan uzoqqa tushmaydi. Qayerga ham boraman o'zingizdan o'tib, baribir sizga o'xshagan tomonim kuchlidi. Faxrlanasizmi o'g'lingizdan, ota? Tanlagan yo'lim begona sizga balki, natijasini ko'rsatdim sal keyin. To'g'ri, bankir bo'lmadim yoki harbiy. Meni kasbim insonlar, so'zlar bit. G'arbiy qarashlarim sizga yot narsa. Keling, siyosiy qarashlar isbotlarsiz. Har qanaqa qoralar yoki oqlarsiz. Shunchaki o'ylaganda duo qilarsiz. Ichimda notlar, so'zlarim yillar yig'ini. Sizdan uzoqlarda o'tib bo'ldim yig'i-sig'ini. Sovug'ini ko'chaga tashlab, uyga faqat issig'ini. Sizga aytmadim necha marta, yo'qotdim chizig'ini. Yo'limni tushirmasdan qo'limni, o'z ishimni qildim. Harakat qilsam hammasidan o'tishimni bildim. Ko'p narsadan voz kechdim, o'qishim buzildi, chunki orzuim ofisda ishlab o'tish emas edi. Men tavakkalchiman, bir ishga yalchimas. Asosiysi qo'rqoq yoki g'alchimas. Men bilmayman ertaga qayerda bo'laman, lekin qayerda bo'lsam ham sizga o'xshab qolaman ekan. Dada, dada, o'zingizdek. Mana qarang, xuddi sizdek. Dada, qarang, o'g'lingiz yulduzdek, chunki xuddi sizdek, xuddi sizdek. Menga qarang, o'zingizdek. Mana qarang, xuddi sizdek. Bo'ldim orzudagi o'g'lingizdek. Bilmadim, lekin bo'ldim xuddi sizdek. Dada, dada, o'zingizdek. Mana.